Davlatimiz rahbarining virtual qabulxonasiga fuqarolar tomonidan kelib tushgan murojaatlar tahliliga nazar tashlaydigan bo'lsak, ularning aksariyati uy-joy muammolari bilan bog'liq holatdir. Murojaatlarni hal etish maqsadida Toshkent shahar hokimiyati tashabbusi bilan Sergeli tumanida kam ta'minlangan oilalar uchun obod mahalla dasturi bo'yicha uy-joy qurilishi boshlandi. Loyihaning ilk bosqichida poytaxtdagi har bir tumandan 15 ta oilaga umumiy hisobda 165 ta uy ajratildi. Sergeli tumanida bunyod etilishi boshlab yuborilgan yangi uy-joy kompleksi 4000 ta oila uchun mo'ljallangan. Zamonaviy turar joy Choshtepa mahallasida joylashgan bo'lib, 30 gektar yer maydonida 60 ta 7 qavatli uy quriladi. Ushbu kompleksdan kam ta'minlangan, imkoniyati cheklangan, boquvchisini yo'qotgan va ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga uy ajratilgan. Men ko'p bolali onaman, bolam oyi zo'r kelsin, 6 ta farzandim bor. Endi uy berishyapti, Xudoga ming marta shukr. Shu olgan uylarimizda navara to'yi, evara to'ylar qilaylik. Ko'zlarimiz hech qachon nam ko'rmasin, faqat to'y ko'rsin. Bolalarim umringlar uzoq, tanjoninglar sog' bo'lsin bolalarim. Yangi mahallada bolalar o'yingohlari, sport va futbol maydonchalari, ko'ngilochar hudud va bog'lar ham quriladi. Turkiyaning taniqli qurilish tashkiloti bilan birga bunyod etilayotgan ushbu maskan Toshkent shahar va viloyat hokimiyatlari qoshidagi obod mahalla fondlaridan moliyalashtirilmoqda. O'zbekistonning birinchi marta qurilishi bu loyiha asosida. Bu uylar Turkiya mutaxassislari bilan hamkorlikda oborilyapti. Chunki Turkiya mutaxassislari tomonidan taklif qilingan loyiha. Sergeli turar joy kompleksi shu yilning yakuniga qadar qurib bitkazilishi rejalashtirilgan.